Barchaga assalomu alaykum. VIP kazinoda bolalar gameslardan balansni ko'paytirish kerak. Qanday o'yinlarda pul yutsa bo'ladi. Полный bolalar o'rgatamiz. Mana bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Просто bolalar, так, videomiz yoqqan bo'lsa, layk bosishni esdan chiqarmanglar. Так, boshlaymiz bolalar. Kazinoda bolalar stream qilamiz. Ну, man sizlarga hozir balansni ko'paytirib gamesdan ko'rsataman va bemalol birinchi videomizni ko'rishlaringiz mumkin. Kazinoda bolalar 6 million foyda qilish va qanday qilib strategiyalar bor, man o'rgatib qo'yganman, бесплатный ko'rishlaringiz mumkin. Просто kirib videoni tomosha qilamiz va bolalar kommentariyaga bolalar Telegram kanal o'tib olamiz. U yoqda Telegramda nima bor? O'zini referral ссылка si bor, o'tasiz, registratsiya qilasizlar va bu yoqda bolalar так ID tashlaysizlar har bitta videomizni kommentariyasiga. Randomizer orqali bolalar так g'oliblarni aniqlaymiz va bolalar kommentariy kutib qolamiz IDlarni bemalol va soqqalik bo'lishlaringiz mumkin bolalar. Так, boshlaymiz. Так, Linebet kontora 2 million 800 pulimiz bor, ko'ryapsizlar bolalar. Так, soqqani bolalar man koeffitsiyentlar baland baland kuponlarga tikib qo'yganmiz. Так, nasib bo'lsa, man bugungi videorolikda sizlarga ko'rsataman stavka qilishni bolalar. Gamesni ko'rsataman hozir. Так, menyu bosiladi, tepada ko'rasizlar, ещё miz bor, ko'ramiz. Ещё va bu yoqdan bolalar har doimgidek bitta o'yinimiz bor, поднять kiramiz shu yoqda. Balansni ko'paytirishni bolalar так yo'li bor. Ну, strategiyamiz o'xshayapti. Man sizlarga videorolik chiqarishga harakat qilaman. Va bolalar to'rtta birni kutamiz bo'lishiga. Так, ikkita. Нормальный ko'rdingizlar bolalar bervordi. Va 508 ga bosamiz va минималка ni bolalar 150 mingdan boshlaymiz. Так, yaxshi. Kutamiz. Bitta berib yuboradi. Yaxshi 870 ko'rdingizlar 870 ming bolalar va догон ni bitta ko'taramiz va bu yoqdan bolalar soqqani urib olamiz. 250 ming bosamiz. Stavkachani va bermaydi. Меньше ga bolalar 3 ta догон bilan boshlaymiz. Нормальный блядь, ko'rdingizlar bolalar. Soqqani qanday ko'paytirish kerak man ko'rsataman va videomizni ko'rib davom etasizlar. Va videorolikni ko'p cho'zmayman. Bola подъятнап o'yinimiz Lionbetda нормальный beryapti. Shuni bemalol strategiya qilsangizlar katta summalarni olamiz. Va bolalar так o'zini aytib qo'yamiz. Telegram kanalda ссылка si bor, o'tasizlar. Или kim tushunmasa Telegramga o'tib olganingizda, так Instagram biosida bor. Постоянный o'rgatyapmiz. Kommentariyaga bolalar kim tushunmasa biron so'z qo'ysin va sizlarga bolalar ana shu YouTube'dagi так ссылка mizdan o'tasizlar, kirasizlar qo'yganimiz biosida va VIP kazino chiqib oladi. 200 mana ko'ryapsizlar bolalar 11 ta bizani obunachilarimiz bor bolalar постоянный foydaga kirishyapti. Asta-sekinlik bilan уже bolalar так o'rganishyapti. Linebet kontora ko'ryapsizlar bolalar ссылка ni так yuklab olamiz va u yoqda ссылка da так promokod degan joyi chiqadi. Так Jorbet o'shani bosib yuboramiz va bu yoqdan bolalar 200 foizli bolalar bonusni qanday olish kerak man o'rgataman va ro'yxatdan o'tish bolalar qanday bo'ladi shu yoqda hammasi qo'yilgan, bemalol ko'rishlaringiz mumkin, o'rgatamiz. Va bolalar shu kuni stavka qilganman, pul ko'rishlaringiz mumkin mana. Так, Real Madridga bolalar, так katta summa bolalar уже. Так, kupon tikamiz bolalar, так постоянный yana bu yoqda admin bor. Admin sizlarga bolalar так kerak bo'lsa полный o'rgatib yuboradi tushunmasangizlar. ID ochish kerak va qanday qilib registratsiyadan o'tasizlar, pul chiqarishda muammo bo'lmaydi va qanday qilib o'tish kerak. Так, bu yoqda nima deydi, tiqish kerak полный данный larni o'rgatamiz, бесплатный karta tiqish kerak va bemalol bolalar kerak bo'lsa IDlaringizga bolalar biz o'zimiz pul tashlab berib yuboramiz, kassamiz bor. Admin o'zi yozsangizlar перевод qilib yuboradi, tashlaydi sizlarga IDlaringizga. Va bolalar так bemalol ko'rdingizlar VIP kazinoda qanday o'yinlar ketdi. Постоянный video chiqaramiz, ko'rishlaringiz mumkin. Mayli sizlar bilan VIP kazino edi. Sog' bo'linglar, aloqada bolalar.